Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Moziyga sayohat ko'rsatuvimizning navbatdagi soni yana efirda. Ko'rsatuvimizning bu galgi sonida numizmatika. Numizmatikaning Surxondaryo viloyati tarixida tutgan o'rni va uning mohiyati haqida suhbatlashamiz. Shu munosabat bilan Termiz davlat universiteti tarix fani katta o'qituvchisi Safarali Qo'shoqovni taklif etganmiz. Avvalambor xush kelibsiz. Rahmat. Safarali aka, aytingchi, tariximizda numizmatikaning o'rni qay darajada? Numizmatika to'xtalar ekanmiz, numizmatika asli siz bilan bizga ma'lumki, bu tarix fanida ajralmas bir bo'lak. Numizmatika asli tangalarni o'rganadi. Masalan, umuman o'sha tangalar tarixiga e'tibor qiladigan bo'lsak, bu qachon yaratildi? Avval shu savolga javob berishimiz kerak. Bu o'ziga xos qadimiy davlatlardan biri, Kaspiy dengizining janubi g'arbida joylashgan, qadimiy bugungi Eron nuqtai nazaridagi qadimiy Kichik Osiyoning F shahrida, ya'ni Lidiya davlati mavjud bo'lib, miloddan avval 7-asrda vujudga kelgan dastlabki tanga bo'ladi. Bu kimning nomi bilan bog'liq edi? O'sha vaqtda Lidiya podshosi Geges, miloddan avval 692-654-yillar hukmron qilgan bo'lib, kumush va oltindan sof aralashmasidan hosil bo'lgan tangani davlat nuqtai nazariga joriy qildi. Ya'ni o'sha munosabat tovar savdo munosabatlarini va boshqa iqtisodiy masalalar bo'yicha ishlarni osonlashtirish maqsadida va dastlabki oltin tanga uning o'g'li kriz davrida 652-630-yillik hukmronlik qilgan bo'lib, davlatni iqtisodiy cho'qqisiga chiqardi. Ijtimoiy munosabatlarni ham rivojlantirgan holda iqtisodiy cho'qqiga. Bu nima bilan erishdi? Buni pul munosabatlarini tangaga o'tkazganligi bilan. Tanganing qadimiyligi, demak, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, miloddan avval 7-asrda. Xo'sh, O'rta Osiyoda bu qachon paydo bo'ldi? O'rta Osiyoda dunyodagi birinchi imperiya hisoblangan Axamoniylar imperiyasi mavjud. Axamon imperiyasining eng gurkiragan va rivojlangan davri Dorobir davri kelib, dastlabki Darik nomli tangani joriy qildi. Uning og'irligi 8.4 gram oltin sof tanga bo'lgan. O'sha tanga O'rta Osiyoda va boshqa o'lkalar satrapliklarida sekinlik bilan yoyadi va davlat nuqtai nazaridan rivojlanishga katta bir turtki bo'ladi. Xo'p, bizda ham o'sha o'ziga xos Axamoniylar imperiyasi bo'lganiga qadar qadimiy davlatlarimiz hayotda katta. Sizga ma'lumki, qadimgi Baqtriya, qadimgi Sug'diyona, qadimgi Marg'iyona kabi mamlakatlar. Birgina o'sha bizdagi, ya'ni O'rta Osiyodagi kumush tanga bilan birgalikda sof mis tangani ham ko'rishimiz mumkin. Mis tanga Sug'diyona davlatida miloddan avval 2-asr oxiri 1-asr boshlarida 1 kilogram misdan 455 donagacha mis tangalar zarb qildirilgan. Bu mis tangalarda yoki kumush tangalarda yo oltin tangalarda bitta narsa bilan xususiyatlanadiki, bunda oldida shoh, orqa tomonda suvori. Ya'ni tanganing old qismi avers deyiladi, orqa qismi revers deyiladi. Uning cheti esa gurt deyiladi, o'ziga xos tangaga xos xususiyat hisoblanadi. Bu xususiyat o'sha miloddan avval 7-asrda bu o'ziga qadimiy davlat hisoblangan Lidiyaga xos. O'rta Osiyoda ham xuddi shunday tangalar keyinchalik asta-sekinlik bilan avj oldi va iqtisodiyotni ko'tarishga katta hissa qo'shdi. Surxondaryo viloyatining qaysi tarixiy yodgorliklarida numizmatikaning belgilarini ko'ramiz? Biz endi umuman olib qaraydigan bo'lsak, O'zbekistonning janub gavhari Surxondaryo hisoblanib, Surxondaryoda iqtisodiy munosabatlarni tangalar misolida ko'ramiz. Aynan qaysi yodgorliklar? Asosan bizga ma'lumki, O'rta Osiyodagi birinchi imperiya Kushonlar imperiyasi. Bu miloddan avval 1-asr oxirida vujudga kelgan bo'lib, imperiya bu davlatdagi iqtisodiy belgilarning bittasi bu tanga. Tangani biz o'zimizda Surxondaryoning Sho'rchi tumanida joylashgan Dalvarzin tepada ko'ramiz. Aynan nima uchun Dalvarzin tepada? Sababi Dalvarzin tepa Kushon podshohligining poytaxti hisoblanadi. 1979-yilda Bahodir Turg'inov tomonidan Dalvarzin tepani o'rganish, arxeologiyani tadqiq etish natijasida 36 kilogram oltin buyumlar topildi. Shuning ichida oltin tangalar, kumush bu idishlar, kumush tangalar, mis chaqalarni ko'rishimiz mumkin. Dalvarzin tepadan tashqari biz yana ko'plab yodgorliklarimizda, masalan Qora tepa, Fayus tepa, bu ham Kushon davridagi yutuq bir yodgorlik hisoblanadi. Bundan tashqari biz yana bir muhim ahamiyatli narsa Yunon Baqtriya podshohligi davrida ham tangalarning, Dimitri tangalarining bizning topilishi, undan keyin Kanishka davridagi tangalarning bizning topilishi, Surxon vohasining yana bir uning isboti janub gavhari sifatida qarashimiz mumkin. Yunon Baqtriya podshohligi davridagi eng rivojlangan o'sha davlatni taraqqiyot cho'qqisiga olib chiqqan shaxslardan bittasi Kanishka hisoblanadigan bo'lsa, Kanishka tangalarining ham bu o'ziga xos xususiyati, masalan, nima uchun bu Kanishka o'z nomini tanga zarb etdi? Birinchi o'rinda iqtisodiy jihatdan har tomonlama davlatni rivojlantirganligi.
va shu bilan birgalikda tashqi aloqa munosabatlarini o'rnatganligi. Xususan buni isboti sifatida biz qadimgi Rim davlati siz bilan bizga ma'lum katta quldorlik davlat hisoblanadi. Bugungi kunda Italiya poytaxti bo'lib, Rimning o'sha yaqin qishloq atroflarida tangalarning, ya'ni O'rta Osiyo tangalarining, aynan Yunon Baxtra podshohligi tangalarining bu o'sha Rimdan topilganligi. Yoki Rim tangalarining Giktonpul shahrining bu Persepol shaharlarining tangalarining O'rta Osiyoda aynan Surxon vohasining Dalvarzin tepa yodgorligidan, Xolchayon yodgorligidan topilganligi yaqqol isbotimiz dalili. Bu iqtisodiy munosabatlarning qadimdan mavjud ekanligini isbotlab beradigan omillardan biri. O'sha ilmiy tadqiqotlar jarayonida ba'zi topilgan tangalarni biz munchoq sifatida ishlatilganligini ham ko'ramiz. Nega aynan biron bir taqinchoq sifatida ham yurtilgan? Sababi bunga ikki tomonlama qarash mavjud bo'lib, masalan, munchoq nima uchun? Birinchidan uning qimmat ekanligi, ikkinchidan o'sha o'ziga xos Xitoy bilan munosabatimiz ham yuqori ekanligi. Xitoy tangalari ham bu o'sha qadimiylik nuqtai nazaridan Yunoniston va Rimlar bilan bemalol taqqoslasa bo'ladigan sivilizatsion davlat hisoblanadi. Xitoy tangalarining o'ziga xos xususiyati bu aylana bo'lib, o'rtasi o'sha aylana teshik bo'lib, taqish uchun qulay. Birinchidan uni o'sha bitta ipga bog'lab, ya'ni o'rtasidan teshilgan ipga bog'langan holda tangalarni juflab olish, ikkinchidan esa uni qimmatbaholigini isbotlash maqsadida shu taqinchoq sifatida ham ko'rishimiz mumkin. Endi mana hozir o'sha tangani aksariyat hollarda o'sha pul bilan bog'liq muomala deb aytyapsiz. Tangalar zarb etilmasdan oldin odamlar nima bilan muomala qilgan? Bu tangalarningdan oldin ham bizda umuman dunyo miqyosida, ya O'rta Osiyo, nafaqat O'rta Osiyo, balki dunyo miqyosida olib qaraydigan bo'lsak, savdo iqtisodiy munosabatlarni amalga oshirishda barter, ya'ni tovar ayirboshlash bu munosabatlari. Masalan, kimdadir bug'doy bo'lishi mumkin, kimdadir arpa, kimgadir bu kerak va o'sha mol-mulkni tovar ayirboshlash orqali amalga oshirilgan. Va undan keyin munosabatlarni osonlashtirish maqsadida undan keyin tangalar zarb qilina boshladi. Xususan umuman olib qaraydigan bo'lsak, O'rta Osiyoda eng mashhur tangalardan zarb qilinish jarayoni o'rta asrlarga kelib Somoniylar davlati buni hayot avj oldi. Somoniylar shunday narsani joriy qildiki, chek degan o'ziga xos tushuncha kirib keldi. Chek bu o'zi fors tilidan kirib kelgan bo'lib, asl olib qaraydigan bo'lsangiz, bu pul muomalasi nuqtai nazaridan birinchi belgi. Masalan, O'zbekistonda bugungi kunda so'm degan muomaladan foydalanamiz. So'm bu qanday bu? Qadimiy kitob hisoblangan Firdavsiyning shohnomasida so'm so'zi keltirilgan. So'm bu sof, toza, pokiza degan ma'noda anglatadi. Xuddi shunday, davlatlar o'rtasida ham munosabat xuddi shunday pokizalik bilan, soflik bilan va o'ziga xos tomonini bir-biriga yomonlik tomonini ko'rsatmaslik maqsadida shunday qilib pullar ham hayotga tatbiq qilina boshladi. Tangalarning kashf etilishida dastlab belgilardan foydalanilgan. So'ngra rim raqamlaridan foydalangan. Keyin shular haqida ham bir to'xtalib o'tsak. Xo'p, dastlabki belgilar nima uchun? Bu nima bilan bog'liq? Inson tafakkuri bilan bog'liq omillardan biri. Bu belgilarning tangalarda zarb ettirilishi inson ma'naviy ongi shakllanganligining yuksak belgisi hisoblanadi. Bu narsa davlatlar o'rtasida ham munosabat. Xususan xuddi shunday belgilarda, masalan, tanganing o'sha har ikki tomonda, masalan, oldida shoh, orqasida suvoriy yoki oldida o'zlari uchun muqaddas hisoblangan hayvonni ulug'lashi. Masalan, bizda aynan bu hukkiz, ya'ni buqa timsol tasvirlangan. Umuman Surxondaryo nafaqat O'zbekistonda eng yirik daryo, Amdaryoning nomining bitta belgining nomining ma'nosi ham hukkiz. Hukkiz bu hukkiz katta bir hayvon, ya'ni muqaddaslashtirilgan. Shu nuqtai nazardan bu belgilarni aytishimiz mumkin. Tarixdan ma'lumki, dastlabki tangalar misdan kashf etilgan. Keyin temirdan, keyin kumushdan va nihoyat oltindan ham zarb etilib boshlagan. Buning sabablari nimadir? Buning sababi bizga ma'lum, tarixni davrlashtirganimizda tarixiy bosqichlarimiz 6 ta: paleolit, mezolit, neolit, inolit, bronza, temir. Birinchi kashf qilingan maden, maden siz bilan bizga ma'lumki, har bir yaltiroq buyum maden deyiladi. Bu mis bo'ladi. Birinchi, miloddan avval 4-chi mingyillikning 2-chi yarmida Old Osiyo mamlakatlarida dastlabki mis kashf qilindi. Shu natijada shuning uchun ham dastlabki tangalar misdan. Undan keyin boshqa madanlar fanga ma'lum bo'la boshladi. Temir bu miloddan avval 1-chi mingyillikda kashf qilingan bo'lib, temir dastlab zebzinat maqsadlarida nihoyatda kam bo'lganligi uchun zebzinat maqsadlarida foydalangan. Buni biz kimda ko'ramiz? Buni biz qadimiy davlat eng
temel taşını koyuyan tamaddunun birinci soplanan kadimgi Mısır devletidir. Mısır devletinin hükümdarı Tutanhamon'un kabrini görmemiz. Ondan keyin Kavkaz'daki Maykop g'orida görmemiz. Ondan keyin Orta Asya'daki ko'plab, masalan, Orta Asya'daki bugungi kunda Janubiy Turkmaniston hududidagi Altın Tepe yodgorligini görmemiz. Ve bizga agar Surxon vohasiga qadam tashlaydigan bo'lsak, bunu biz Dalvarzin Tepa, Qora Tepa, Fayoz Tepa kabi yodgorliklarimiz yoki hozir fanga ma'lum bo'layotgan arxeologik nuqtai nazardan Burgut Tepa yodgorligi, Saroba qishlog'ida Sherobod yaqinidagi Burgut Tepadan ham juda ko'p tangalarning topilishi yoki fanga yana bir yangicha bir qarash nuqtai nazardan siz bilan bizga eng mashhur bugungi kunda Surxondaryoda Zo'rmali yodgorligi bo'lib, undan 11 dona xumning topilishi va Kushon podshohlik davrining tangalarining o'sha xumdan ham topilishi mujassam ekanligini ko'rishimiz mumkin. Bugungi kunda Surxondaryo viloyatida Termiz arxeologiya muzeyi hamda Termiz davlat muzey qo'riqxonasida aynan numizmatika bilan bog'liq bo'lgan bo'limlar bor. U bo'limlarda hozir qanday tangalar mavjud? Xo'p, bu O'rta Osiyoda eng katta va yagona muzey hisoblanadi, arxeologik muzeyimiz. Bu aynan bu aytgan ikkala muzeyingizda ham birinchi Kushon podshohlik davri va Yunon Bahtriya podshohligi bilan birgalikda arablar davrining Somoniylar, Qoraxoniylar davri tangalari ham aks ettirilgan. Eng katta lekin bosimi bu Yunon Bahtriya va Kushon tangalari hisoblanadi. Surxondaryo viloyatida o'sha tarixchi olimlar tomonidan numizmatikani yanada rivojlantirish borasida qanday ilmiy tadqiqot ishlari amalga oshirilyapti? Bugungi kunda Surxondaryoda ilmiy tadqiqot ishlari aynan numizmatika sohasida bizga tamal toshini qo'yib ketgan 1926-yil arxeolog olimlarning Dinikin boshlab bergan bo'lsa, undan keyin o'sha 70-80-yillarda ayniqsa 30-yillardan keyin Simeonov tomonidan tashkillashtirilishi va undan keyin Tokrovning ishlari numizmatika sohasi. Bugun O'zbekiston miqyosida yosh olimlarning aynan Surxondaryoda bu numizmatika sohasi bo'yicha katta ishlarni amalga oshirayotgan shaxslardan bittasi Termiz Davlat universiteti tarix fan o'qituvchisi Nurmin Mansurning ilmiy tadqiqot ishlari ko'rishimiz mumkin. Bunda nihoyatda katta fond mavjud ekanligini va ilmiy jihatdan olib borayotgan ishlarining o'zining maqolalarida ham yoritib berayotganligini batafsil aytishimiz mumkin. Keling, shu o'rinda arxeologiya muzeyidagi numizmatika bo'limi, u yerdagi saqlanayotgan turli davrlarga oid noyob tangalar bilan yaqindan tanishsakda suhbatimizni keyin davom ettiramiz. Bugun bizda Termiz arxeologiya muzeyida 29 mingdan oshiqroq numizmatika buyumlar saqlanmoqda. Turli davrlarga tegishli bo'lgan bu numizmatika nodir buyumlar sirasiga tariximiz eng qadimgi davrdan, jumladan shu Aleksandr Makedonskiy, xalqimiz ichida Iskandar Zulqarnayn deb nomlangan podshoh tangalaridan tortib 20-21 asr tangalargacha bo'lgan barcha tangalar saqlanadi. Muzeyimizda juda ko'p nodir tangalar mavjud. Ularda sirasiga Aleksandr Makedonskiy kumush tangalari, miloddan avvalgi 3-chi asrda asos solingan Yunon Bahtriya podshohlari tangalari, Dimitriy, Yevkratit, Geliokl kabi turfa hukmdorlarining tangalarini misol keltirishimiz mumkin. Numizmatika bu o'zi insoniyat tarixini
dan dalolat beruvchi asosiy manbalardan biri hisoblanadi. So'zimizni boshda aytib o'tishimiz kerakki, numizmatika fanda ayniqsa Yunon Baxtriya tangalari juda katta o'rin tutadi fanimizda. Chunki Yunon Baxtriya tangalar nafaqat pul sifatida, balki bu qadim tarixni yorituvchi etnografiya, xronologiya va tarixni yorituvchi manbalar hisoblanadi. Masalan, har bir Yunon Baxtriya podsholarining tangalarining o'ziga xos xarakterli jihati bor. Misol tariqasida biz Demetriy tangasini olishimiz mumkin. Demetriy o'z tangalarida boshiga fil shaklidagi dubulg'a kiygan inson obrazi tasvirlangan. Bundan biz shunday xulosa chiqarishimiz mumkinki, Yunon Baxtriya podshohligi aynan podsho Demetriy davrida Hindistonning shimolini istilo qilgan va shuning ramzi sifatida boshiga tosh kiyib yurgan. Har bir hukmdorning o'zining homiy xudolari bo'lgan. Tangalar old, avers va orqa reverslarga bo'linadi. Old tomonda albatta iloh, orqa tomonda hukmdorning o'zining tasvirlari tushirilgan. Keyingi davrlarga oid bo'lgan tangalarga to'xtaladigan bo'lsak, muzeyimizda eng nodir tangalardan biri hisoblangan bu tangamiz 4-asrga tegishli bo'lgan Eron sosoniylaridan bo'lgan Ardashir sosoniy tangasi hisoblanadi. Bu oltin tanga muzeyimizning bugungi ko'rgazmalar zalida eng yaxshi muhim vitrinalardan birida saqlanmoqda. Yana keyin davom etsak, kumush tangalari aynan 5-6 asrlarga tegishli bo'lgan Eftal hukmdorlarining tangalarini bu yerda misol keltirishimiz mumkin. So'ng islom kirib kelishi bilan umuman Surxondaryo va Termizda tanga zarb qilish, pul munosabatlari tubdan rivojlana boshladi. Masalan, Termizda bu davrda islom tangalari eng birinchi bo'lib Muqanda isyonidan keyin Hozim ibn Huzayma tomonidan Termizda 765-yildan boshlab tangalar zarb qilina boshlaydi. Bu ilk İslom davri tangalar sanaladi Termizda. Undan keyingi davrlarda Termiz o'zining muhim strategik ahamiyati tufayli dastlab Somoniylar, so'ng G'aznaviylar, Qoraxoniylar o'rtasida katta nizolarga sabab bo'ldi. Shu nizolar, urush janjallar davrida ham Termiz o'zining muhim strategik ahamiyatini yo'qotmadi. Shu munosabat bilan bu yerda turfa xil davrlarda, turfa xil sulolalar davrida tangalar zarb qilina boshlandi. Jumladan yana Xorazm shohlar Aloviddin Muhammad davrida Termizda kumush tangalar ham zarb qilish yo'liga qo'yildi. Bugungi kunda Termiz arxeologiya muzeyida 400dan ziyod Qoraxoniylar davriga oid mis tangalar saqlanadi. 100ga yaqin G'aznaviylar tangalari, jumladan yana 550ga yaqin Xorazm shohlar tangalari, 130ga yaqin Somoniylar tangalari ham bugun Termiz arxeologiya muzeyi fondlaridan joy olgan. Keyingi davrlarda Termiz Chingizxon boshchiligidagi Mo'g'ullar hujumidan katta zarar ko'radi va biroz o'z hududidan ko'chiradi Termiz shahri. Bu davr bundan keyin, ya'ni 14-asr so'ngi 15-asr boshlarida Termiz Amir Temur va Temuriylar davrida gullab yashnaydi. Jumladan Amir Temur davriga tegishli bo'lgan Termizdan ko'plab tangalar topilgan. Bulardan masalan muzeyimizda bugungida saqlanayotgan ko'plab Amir Temur kumush tangalarini olishimiz mumkin. Keyinchalik Temuriylar davriga tegishli Mirzo Ulug'bek, Shohruh, Abu Saidlarning tangalari, Hisorda zarb qilingan tangalar ham muzeyimiz ko'rgazmalaridan joy olgan. Keyingi davrlarda bu yerda asosan Buxoro xonligi, Termiz Buxoro xonligi tasarrufda bo'lganligi tufayli ko'plab Buxoro tangalari, Buxoro xonligi kumush tangalari, Buxoro xonligi mis tangalari ham muzeyimiz peshtaxtalaridan joy olgan. Keyinchalik Termizni Chor Rossiyasi bosqin davrida o'zini o'rni, Termiz chegara Afg'oniston bilan chegara shahar bo'lganligi tufayli muhim strategik ahamiyatga ega bo'lgan. Chor Rossiyasi davriga tegishli numizmatik buyumlar ham Termiz arxeologiya muzeyida juda ko'plab topiladi. Masalan, Romanovlar sulolasi davrida zarb qilingan hukmdorlarning tangalari Termiz arxeologiya muzeyi fondlarida mavjud. Keyingi davrlarga Buxoro amirligi qog'oz pullari va hunarmandchilik miskarlik buyumlarini ko'rishimiz mumkin. Termiz arxeologiya muzeyida shu bilan birgalikda viloyat bojxona boshqarmasi va organlar tomonidan respublikamiz hududiga noqonuniy olib kirilayotgan yoki noqonuniy olib chiqishi jarayonida qo'lga tushirilgan eksponatlar ham topshiriladi. Bular jumlasiga biz Afg'oniston gilamlarini olishimiz mumkin, Hindiston miskarlik namunalari, juda katta miqdorda tangalar, asosan Kushon podshohliklari tangalarini bu yerda misol qilishimiz mumkin, markalar misol qilishimiz mumkin va kumushdan qilingan chelim, kashkullar, shu bilan birga kumush bilan ziynatlangan, bezatilgan kumush qurollarda ham misol keltirishimiz mumkin. Asosiy bizda numizmatika boyligimiz bu tangalar hisoblanadi. Bu tangalarni ichida endi to'xtalib o'tsak, tariximizni, O'zbekiston tarixini yoritishdagi eng asosiy omil sifatida hali o'rganilmagan, o'rganilmay turgan
bir manba sifatida bu Kushon tangalarni olishimiz mumkin. Termiz arxeologiya muzeyida o'rganilmagan, hali fanga ma'lum bo'lmagan, faqat topilgani o'rganishga muhtoj bo'lib yotgan Kushon tangalar nihoyatda katta qism tashkil qiladi. Bular fanda bugungi kunda ko'plab tortishuvlarga sabab bo'layotgan Soter Megas tangalari, Vima Katfis, Kanishka tangalari, albatta bu Surxondaryodan bunaqangi katta miqdorda Kushon tangalarni topilishi bejiz emas, chunki asosan dastlab Kushon davlati Dayueji yoki Juejilar Surxondaryo viloyati, Baxtriyaga, qadimgi Baxtriyada joylashganligi uchun Surxondaryoda nihoyatda ko'p Kushon tangalari topiladi. Nasib bo'lsa kelajakda bizda oldimizga maqsad qo'yganmiz, mana shu Kushon tangalari 500-400 dan oshiq Xorazm shohlar yoki Somoniylar tangalarini qaytadan tadqiq qilib, qayta o'rganib, ularda yotgan vatanimiz tarixi uchun muhim bo'lgan ma'lumotlarni aniqlab, yurtimiz tarixini yoritishda bir o'zimizni hissamizni qo'shmoqchimiz. Muzeyimizda bugungi kunda 2 dona Aleksandr Makedonskiy kumush tangasi saqlanmoqda. Bu juda noyob hodisa bo'lib, ko'plab muzeylarda bu yo'q. Faqat bizning arxeologiya muzeyimizda 2 dona Aleksandr Makedonskiy kumush tangasi tasvirlangan. Uning orqa tarafida Xomis xudosi, old tarafda esa Aleksandr o'zining boshi tasvirlangan. Bu tarixiy nuqtai nazardan juda katta bir topilma, yutuq sanaladi. Keyingi davrlarga oid bo'lgan Yunon baxtri tangalari ham nihoyatda ko'p kumush tangalar. Masalan, tarixda hali noma'lum bo'lgan hukmdorlarning tangalari topilmoqda. Menander yoki Sapat Bis tangalar hali fanda tortishuvli bo'lgan hukmdorlar, qaysi sulolaga mansub ekanligi noma'lum bo'lgan hukmdorlar uchraydi Termiz arxeologiya muzeyi numizmatika buyumlari ostirasida uchraydi. Boya ta'kidlab o'tganimdek, Termiz arxeologiya muzeyining eng qimmatbaho bu numizmatika buyumlari sirasiga bu muzeyimizda bir dona saqlanadi. Bu Sosoniy hukmdorlardan bo'lgan Eron Sosoniylardan Ardasherning oltin tangasi hisoblanadi. Bu tangani old tomonda Ardasher hukmdorning toj bosh kiyim, toj yoki dubulg'a shaklidagi bosh kiyimda tasvirlangan. Orqa tomonda esa muqaddas otashkada, ya'ni olov otashkadasiga qarab turgan ikkita inson obrazi, ikki qo'lni oldinga cho'zib turgan ikkita inson obrazini ko'rishimiz mumkin. Bu oltin tanga ham respublikamiz hududida juda kamdan kam topiladigan noyob tangalardan biri sanaladi. Keyinchalik oltin tangalar sirasiga to'xtalsak, 1904-yilda zarb qilingan Georg 4-ning 11 dona oltin tangalarini olishimiz mumkin. Bu ham huquqni muhofaza qilish organlari viloyat bojxona boshqarmasi tomonidan respublikamiz hududidan noqonuniy olib chiqib ketilayotgan vaqt chek qo'yilgan va bizning muzeyimizga topshirilgan. Bu tangalar asosiy qismi endi Janubiy O'zbekiston, Turkmaniston va Shimoliy Afg'onistonda ko'plab uchraydigan bu tangalarni kumush va oltin tangalar asosan taqinchoq sifatida foydalanish uchun mo'ljallab zargarlar tomonidan qayta ishlangan shaklda topilgan bu tangalar. Bizning ota-bobolar, ayniqsa 19. asr oxiri, 20. asr boshlariga doir tangalar bu narsa ko'p uchraydi. Bu asosan ayollarning taqinchoq vazifasini o'tagan bu kumush va oltin tangalar. Bu Georg 4-ning oltin tangasi ham xuddi o'sha vazifani o'tash uchun zargarlar tomonidan qaytadan ishlov berilgan holda muomalaga kiritilgan. Xuddi shuningdek, numizmatika bo'limimizda Termiz hududidan topilgan savdo-sotiq natijasi kelib qolgan 7. asrga oid Xitoy tangalari ham o'rin olgan. 7 donadan iborat bo'lgan Xitoy tangalari shuni isbotlaydiki, Termiz aholisi milodiy 7. asrda ham Xitoy bilan, nafaqat Xitoy bilan, balki butun dunyo bilan keng savdo-sotiq aloqalarini olib borganligini dalolat beradi. Xuddi shuningdek, muzeyimizda kandakorlik san'ati namunalari ham juda ko'p. Misol tariqasida olishimiz mumkin. Numizmatika bo'limiga kiritilgan bu kandakorlik buyumlaridan 12. asrga oid bo'lgan ko'plab mis chiroqlarni olishimiz mumkin. Bizning muzeyimiz mana shu 29 mingta tangadan iborat bo'lib, bu kelajakda o'ylaymizki, vatanimiz tarixini yoritishda muhim manbalarni o'z ichiga olgan deb o'ylab qolamiz va bu kelajakda yosh avlod, yosh tadqiqotchilar tomonidan o'rganilib, vatanimiz tarixiga munosib hissa qo'shiladi.
tengeler hakkında sohbet ketkende elbette altın tengeler hakkında toplaşmamız gerek. Altın tengelerinin en katta büyümler sıfatı Bahtre altınlar hakkında yapılmasına ilacı yok. Bahtre altınlar degen termin kaçan payda oldu? 20. asrın 80. yıllarda. Bu Viktor Ivanovich Saryandin'in katta ilmi arxeologik tadqiqot ishlari natijasida. Altın tipi yodgorligi bo'lib Turkmaniston janubidagi Miyana qishlog'ida joylashgan. Bu avval Saryandi 7 ta qabr topdi. Nihoyatda boy qabr edi. 7 ta qabrda qiymati 6 tonnaga yetadigan, qiymat 6 tonnaga yetadigan 20600 ta buyum va 30 ming yaqin marvaridlar topildi. Shundan u markaz Osiyo shovshuvga aylangan Bahtre oltinlar mavjud. Bunda biz oltin tangalarning o'sha hukmdor saroyiga tegishli ekaniga, hukmdorning o'sha qarindoshlariga o'z nomlarini zarb ettirganligini ham ko'rishimiz mumkin. Aynan o'sha miloddan avval 4-2 asrga oid o'sha o'ziga xos Qishon podshohligidan avvalgi Yunon Bahtre davlatining uzoq va murakkab tarixga ega. U ilk davrlarda yoq boylik timsoli va qudrat kafolati bo'lgan. Tarixchilarning ta'kidlashicha bizning zamonimizgacha bu ko'hna zamin necha ming urushlarni ko'rmagan. Mazkur urushlar uchun bahonalar ham qanchalik ming turli bo'lmasin, barchasining asl maqsadi boylik orttirish edi. Bunday misollarni yurtimiz tarixidan ham ko'plab keltirish mumkin. Xususan qadimiy manzillardan biri bo'lgan Osiyodagi qadimiy Bahtre davlatidir. Bu davlatning geografik o'rni hozirgi Afg'onistonning shimoli, Tojikistonning janubi va Surxon vohasi hududlariga to'g'ri keladi. Oltinni kashf qilinishi, oltinni insoniyat tomonidan qo'llashtirib boshlanishi insoniyat tarixidagi eneolit davridan boshlangan. Bunday deyishimizga sabab Janubiy Turkmanistonda Gyaksur degan yodgorlik bor. Mana shu Gyaksur yodgorligida bu Gyaksur yodgorligi eneolit davriga oid. Mana shu eneolit davrida oid bo'lgan Gyaksur yodgorligidan 2.5 gram keladigan sirg'a topilgan. Mana shu sirg'a Markaziy Osiyodagi eng qadimgi oltin hisoblanadi. Demak, oltin Markaziy Osiyoda eneolit davrida kashf qilingan. Bu jahon tarixidagi boshqa hududlar bilan ham xronologik jihatdan to'g'ri keladi. Oltinning kashf qilinishi boshqa hududlarda ham Mesopotamiyada, qadimgi Hindistonda, qadimgi Xitoyda kashf qilinishi eneolit davriga to'g'ri keladi. Demak, bu Markaziy Osiyo, ya'ni O'rta Osiyoliklar jahon xalqlari bilan baqamti bir xil davrda oltinni kashf qilgan. Endi oltinni kashf qilinishi oltin tabiatda sof holda uchraydi. Insoniyat tabiatdan sof holda topgan. Endi oltin uchraydigan hududlar bor. Bu Zarafshon vodiysi, Zarafshon vohasi, Zarafshon daryosining bo'ylari qadimda ham ma'lum bo'lgan. Eneolit davrida ma'lum bo'lgan. Chunki bu yerda Sarazm degan yodgorlik bor. Sarazm yodgorligi qadimgi Sharq sivilizatsiyasiga xos bo'lgan yodgorlik bo'lib, Kapitog atroflaridan, Talukan vodiysidan xalqlarning ko'chib borishi natijasida paydo bo'lgan yodgorlik. Qadimgi Sarazmliklar qadimgi Sharq dunyosini, Mesopotamiyani,
qadimgi Hindistonni, Elam hududlarini oltin bilan ta'minlab turgan. Demak, Xorazmliklar neolit davridan boshlab qumni elab oltin olish texnologiyasini bilishgan. Bronza davriga kelib, oltin Markaziy Osiyoning barcha hududlariga ma'lum bo'lgan. Bunda deyishimizga sabab bronza davr yodgorliklari Zaman Bobodan, Sopoli Tepadan, Jarqo'tondan, Tagalogdan, Dashli yodgorliklaridan hamma yodgorliklarda oltin topilgan. Nafaqat topilgan, balki o'sha qabrlarga inson o'lganda qabrlarga qo'shib oltin buyumlar bilan ko'mish ham odat bo'lgan. Demak, neolit davrida kashf qilingan oltin bronza davrida Markaziy Osiyoning barcha hududlariga tarqalgan bo'lgan. Tarixchilarning ta'kidlashicha, qadimgi Baxtriyadan 3 marotaba katta hajmdagi oltinlar xazinasi topilgan. Bu xazinalarning topilishi dunyo tarixida katta shov-shuvga sabab bo'lgan. Bu esa albatta chet ellik tarixchi olim, arxeolog va professorlarning yurtimiz tarixiga bo'lgan qiziqishlarini yanada orttirgan. Baxtriyadan 3 marotaba oltin xazinasi topilgan. Birinchisi Amudariya xazinasi deb fanga kirgan. Hozir London shahrida London muzeylarida saqlanadigan Amudariya xazinasi. Nomi ham shunaqa Amudariya xazinasi deyiladi. Ikkinchisi Dalvarzin tepa oltinlari. Surxondaryodagi Dalvarzin tepadan topilgan 36 kilogramlik oltin topilishi butun jahon ahlini arxeologiya ilmida shov-shuvlarga sabab bo'lgan 36 kilogrammlik Dalvarzin tepa oltinlari. 3-chi marta lol qoldirishdan iboratki, Baktriyaning Tilla tepa yodgorligida. Shundaygina Amudaryoning bo'yida Afg'oniston tomonida 20 ming dona oltin buyum chiqqan. 20 ming, 20 ta emas, 200 emas. 20 ming ta oltin buyum chiqilishi butun ilm ahlini, bütün sanat tarixi bo'yicha shug'ullanuvchi xalqlarni lol qoldirdi. 20 ming dona bitta yodgorlikdan buni topgan ekspeditsiya SSR davrida Viktor Ivanovich Saryanidi tomonidan kashf qilingan 20 ming ta tilla tepa oltinlari. Mana 3 marotaba jahonni lol qoldirgan qadimgi Baktriya oltinlari. Qadimgi Baktriya oltinlari to'g'risida antik davrdan boshlab butun jahon ahli bilgan. Bilishining sababi shundaki, antik davr adabiyotlarida, Yunon adabiyotlarida Baktriyaning oltinlari haqidagi yozma ma'lumotlar uchrab boshlaydi. Baktriyani boy mamlakat sifatida, qadimgi oltinlarga boy hudud sifatida esga olinishi qadimdan, ya'ni antik davrlardan boshlab qadimgi Baktriyaning oltinlari butun jahonga mashhur bo'lganligini ko'rsatadi. Daryo xazinasi eramizdan oldingi 4-2 asrlarga doir oltin va kumushdan yasalgan buyumlar kolleksiyasi hisoblanadi. Xazina 1877 yili qadimiy Baktriya hududidan topilgan. Hozirda u Britaniya muzeylarida saqlanmoqda. Mazkur boyliklar 1300 tilla tanga idishlar, haykalchalar, bilak uzuklari, taqinchoqlar, oltin plastinalar va boshqa buyumlardan iborat bo'lgan. Amudaryo xazinasiga tegishli buyumlarda Ahmoniylar davriga doir san'at an'analari va uslublari o'z ifodasini topganligi qayd etilgan. Amudaryo xazinasi Panj va Vaxsh daryolarining qo'shilishi joyidagi Taxtsangin bevosita, demak, Taxtqubot kechuvi yonidan Amudaryo xazinasining yirik bir to'plami topilgan. 1877 yilda bu oltin to'plamlar bevosita 177 ta oltin buyum, ya'ni buni ichida marjonlar, bilak uzuklar, ko'pgina qimmatbaho, demak, taqinchoqlardan iborat oltin to'plam kolleksiyasi topilgan. Bundan tashqari 1300 ta, demak, oltin tangalar ham topilgan. Bu oltin tangalarning, demak, aks ettirishda bevosita qadimgi Yunon Baktriya podshohlari Dedidem va undan tashqari Diodot hukmdorlarini aks ettirishi va undan avvalgi davrdagi Salafkiylar hukmdorlari Antioch, Antioch 3 kabi hukmdorlarning, demak, nomi aks ettirilgan tangalarning, demak, quyi qismida, bundan tashqari Aleksandr Makedonskiyning eng, demak, dastlabki tangalari bu davrga mavjud bo'lgan dastlabki tangalarini, demak, aks ettirilgan. Bundan tashqari bu oltin kolleksiyaning ichidagi eng
katta bir buyum bu grafinli halka hisoblanadi. Grafin bu aslida yunonca nomi hisoblanib, bunda bevosita demak burgut tumshuqli, qanotli arslon tasviri tushirilgan. Bu turdagi grafinli halkalarning dastlabki namunalari bronza davrida yo'q uchradi. Bevosita bu grafin mifologiya bilan bog'liq. Qadimgi, demak, Yunon, Baktriya, Saklar, Masagentlar va bu davrdagi bevosita Eron xalqlarining madaniyatlarining o'xtalashgan bir namunasi sifatida grafinda tasvirlangan. Bundan tashqari, demak, dastlabki namunalar qadimgi bronza davridagi Gondurtepa yodgorligidan topilgan taqinchoqlarda ham bevosita qanotli tasvirdagi va aynan yo'lbars tasviridagi taqinchoqlardan bezash uslubida ishlatilgan bu buyumlar qadimgi davrdan xoq insonlarning mifologiyasida katta aks ettirilgan. Bundan tashqari Amudaryo xazinasidagi eng yorqin namunalardan bittasi bu oltindan yasalgan quyma shaklidagi bevosita demak grafinli grafin hisoblanadi va bu buyumlarni yasashda ishlatilgan bevosita grafin mifologiyasi bilan bog'liq. Keyingi yirik namuna bu demak relief hisoblanadi. Plastina relief ustiga ishlatilgan grafin va aynan uzun 3 cm'dan to'g'ri 20 cm'gacha iborat bir qancha plastina topilgan. Eng kattasi bu 20 cm'li plastina hisoblanadi va bu plastinada inson tasviri va insonning qo'lida bir changal yog'och ushlab turgan. Bu yog'ochni demak ko'pchilik olimlar dorivor o'simliklarning to'plami sifatida ham keltirib o'tishgan. Bundan tashqari oltin buyumlar orasidagi eng yirik namuna bu oltin aravachalar hisoblanadi va bu oltin aravachalarda bevosita 4 ta ot qo'shilgan va uni orqasida 2 ta aravachada 2 ta odam o'tiribdi. Bittasi demak aravachani haydab ketayotgan aravakash bo'lsa, ikkinchisi uning demak boshlig'i, rahbari sifatida o'tirgan holatda tasvirlangan odam haykalchalari demak Amudaryo xazinasidagi eng katta buyumlar sifatida kolleksiyadan o'rin olgan. Amudaryo xazinasi 1897-yilda Britaniya muzeyiga olib ketilgan va hozirgi kunda ham Britaniya muzeyida kuniga 3 minglab tomoshabin bevosita shu xazinani tomosha qilish uchun kelib, bu xazinadagi barcha tilla buyumlar, taqinchoqlar va oltin buyumlar namunalaridan bahramand bo'lishadi. Surxondaryodagi Dalvarzintepa shahristonida ham umumiy qiymati 36 kilogramdan ortiq turli bezaklar, taqinchoqlar, oltin shodasi va boshqa zeb-zinat buyumlari topilgan. Tarixchi va qadimshunoslarning ta'kidlashicha, Dalvarzintepa xazinasining eng qimmatli jihati uning antik dunyo san'ati qatorida tutgan muhim o'rnidir. Bugungi kunga qadar ushbu noyob xazinalar davlat fondida saqlanib kelingan va ular ilgari namoyish etilmagan. 2019-yil avgust oyida O'zbekiston Buyuk yo'llar va sivilizatsiyalar chorrahasi, Imperiya din madaniyat, madaniy meros haftaligi doirasida Toshkentdagi Badiiy san'at galereyasida ish boshlagan Kushon xazinasi ko'rgazmasida Dalvarzin oltinlari jamlanmasi namoyish etildi. Dalvarzintepa yodgorligidagi oltin xazinalar haqida to'xtalar ekanmiz. Avval bu Dalvarzintepa qay yusunda paydo bo'ldi? Bu Markaziy Osiyodagi birinchi imperiya hisoblangan Kushonlar imperiyasi bor. O'sha Kushonlar imperiyasining birinchi poytaxti bo'lib, o'ziga xos bu Surxon vohasida joylashgan. Bu O'zbekistonning janubiy o'lkasi hisoblanib, Kushonlar imperiyasining birinchi markazi sifatida qaraladi. Bu hukmdor Kanishka davrida poytaxt Dalvarzintepadan keyin Peshovarga ko'chirildi. Savol tug'ilishi mumkin. Nima uchun shunday iqlim, geografik o'rni yaxshi-yu, lekin poytaxt ko'chirildi? Bu ko'chirilishning eng katta sabablaridan bittasi bu Kushon podshohligining eng gullab yashnagan davri Kanishka davriga to'g'ri kelgan bo'lib, Kanishka poytaxtni Peshovarga, ya'ni bugungi kunda Pokiston davlatidagi Islomobod shahri yaqiniga ko'chirdi. Sababi bu hudud nihoyatda kengaydi. Bu Kushon podshohligining hududi o'ziga xos Hindistonning shimoliy, Pokiston hududlari va Xotan, O'zbekiston va Tojikistonning janubiy qismlari. E'tibor qilsangiz, hudud janubga qarab siljiy boshladi. Hudud nihoyatda kengayganligi sababi ham markaziy nuqta bu poytaxt chekkada qolib ketganligi uchun, shuning uchun poytaxtni o'ziga xos markaziy qismga ko'chirishga katta sabablardan bittasi mana shundan iborat. Lekin shungacha bo'lgan davrda o'ziga xos miloddan avval 2-asr oxiri va 1-asr boshlarida Kushonlar imperiyasining sivilizatsion va madaniy jihatdan, iqtisodiy jihatdan eng taraqqiy etdi.
Dalvarzın tepede arkeolojik noktada nimi tadqiqot ishlari olib borilishi. Bu o'sha yurtimizdagi arkeologiya fanining nihoyatda taraqqiy etganligi bilan belgilanadi. Xususan 1972 yılda arkeolog Eduard Ritvladze tomonidan ilk qazishma ishlari olib borilish natijasida Dalvarzın tepa yodgorligida bizga ma'lumki 36 kilogram sof bu oltin buyumlar topildi. Kushon imperiyasining madaniyatining eng katta sivilizatsion o'ziga xos tomoni yozuv. Mana shu Kushon yozuvidagi oltin buyumlar unda aks ettirilganini ko'rishimiz mumkin. Xususan o'sha Kushon podshohligi davridagi oromi yozuvdan keng foydalanishi O'rta Osiyo xalqining madaniyati, fani, o'sha o'ziga xos bu eng katta yuksalish taraqqiy etish ekanligini belgilab beradi. Oltin buyumlardagi o'ziga xos yana bir tomoni borki, o'sha Kushon podshohligiga qadar O'rta Osiyo davlatlarida eng qadim davlatlar sifatida qaraladi Yunon Baktriya podshohligi. Yunon bu Baktriya, ya'ni Yunonlar bilan Baktriya o'rtasidagi bu har tomonlama aloqadorlik munosabatlarini. Bitta davlat ikkinchi davlatdan albatta tashqi munosabatlarni o'rnatmas ekan, hech qachon rivojlanish taraqqiyotini ko'ziga tashlanmaganligini ko'rishimiz mumkin. Xususan buni belgilaydigan omil savdo-iqtisodiy munosabatlari. Masalan, bitta o'sha tangada ko'ziga tashlangan tomoni borki, bu Yunon bahodirlaridan, afsonaviy bahodirlardan hisoblangan Geraklning aks ettirilganligi bu tangada eng muhim ahamiyatli tomoni mana shundan dalolat berish mumkin. Kushon podshohligi davridagi o'ziga xos yana bir tomoni shundaki, jamiyatning bu iqtisodiy munosabatlarni tartibga oladigan va rivojlantira oladigan oltin buyumlarida, uning bilaguzlikdagi, bu o'sha diniy nuqtai nazardan ham ko'rishimiz mumkin. Yoki ularning o'sha ijtimoiy vaziyatdagi hayoti qanday bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Termiz davlat muzey qo'riqxonasida ham oltinlarga oid ko'rgazma zallari faoliyati yo'lga qo'yilgan. Undagi bir-biridan chiroyli, eramizdan oldingi davrlar ruhiyatini o'zida joy etgan nodir ashyolar, qimmatbaho oltin taqinchoqlar va katta qiymatga ega bo'lgan buyumlar muzeyga tashrif buyurgan har bir mehmonning e'tiborini jalb qilmasdan qolmaydi. Surxondaryo tarixi va madaniyati muzeyida Baktriya oltinlariga bag'ishlangan ko'rgazma zal ochildi. Tarixiga e'tibor beradigan bo'lsak, Surxondaryo o'lkashunoslik muzeyi bo'lgan. Yillar davomida bu yerda oltin buyumlar to'planib, bugungi kunda katta bir kolleksiyani tashkil qiladi. Eng qadimgi oltin buyum 1-chi va 2-chi asrlarga, ya'ni Kushon davriga oid bo'lgan oltin fibula. Bu hali ilmiy nashrlarda chop etilmagan, nihoyatda bejirim ishlangan fibula bo'lib, Kushon davriga oid deb ta'kidladik. Buni topilishi Amudaryo bo'ylarida harbiylarni chegarani ishlash davomida topilgan va Surxondaryo o'lkashunoslik muzeyiga topshirilgan fibula. Fibula ta'rif beradigan bo'lsak, hukmdorni belbog'iga qo'yilgan oltin buyumlar. Bu to'g'anoq, dumaloq shaklidagi, atrofdagi bu birinchidan buning qadimiyligi, ikkinchidan san'at asari ekanligi, uchinchidan nihoyatda bejirim ishlanganligi bilan farq qiladi. Bu oddiy kishiga xos bo'lmagan fibula. Kushon hukmdorlari, mumkinki Kanishka, Xuvushkalarga oid bo'lgan fibula. Keyingi oltin buyumlarni xronologik jihatdan davom ettiradigan bo'lsak, xuddi shu Kushon davriga oid bo'lgan oltin plastinka. Oltin plastinka geometrik va o'simliklar tasviri ifodalangan oltin buyum bo'lib, yupqaligi bilan va san'at asariga xosligi bilan xarakterlanadi. Oltin buyumda hozircha muzeyga topshirilishi, muzeyga qanday tushganligi bizga qorong'u, lekin saqlanishi bugungacha yetib kelishi nihoyatda tarixiyligi bilan farqlanadi, chunki bu ham Kushon davriga oid bo'lgan oltin yaproqli oltin buyum hisoblanadi. Keyingi davr, Kushonlardan keyingi davrlarda ham oltin buyumlar Baktriyada, Tahoriston, Chag'oniyonda nihoyatda ulug'langan va ayollar taqinchoqlari sifatida, bezaklar sifatida ishlab chiqarilgan va muzeyimizda saqlanyapti. Buxoro amirligining xazinasi haqida amirning bosh vaziri Qushbegi Nasrullohning ma'lumotlari asosida manbalarda keltirib o'tilgan. Bu xazinaning uzunligi 35 metr bo'lib, eniga 7 metr.
balandligi 5 metr bo'lganini yozib qoldirgan. Jamiyatning o'sha vaqtda ayollarga berilgan e'tiborini ularning tillo taqinchoqlari misolida ham ko'rishimiz mumkin. Mazkur muzeyda ham o'sha davrga oid aynan Buxoro amirligining xazinasidagi tillo taqinchoqlarining bir necha turlarini ko'rishimiz mumkin. E'tirof etilishi lozim bo'lgan oltin buyumlar bu 16. asrdan boshlanadi. 16. asrdan Shayboniylarning kirib kelishi bilan undan tashqari Buxoro amirligi zarb qilgan oltin tangalar, undan tashqari Buxoro amirligi zarb qilgan medalyon, medallar bu yerda namoyish etilmoqda. Ayniqsa e'tiborga beriladigan narsa shundaki, ayollarning taqinchoqlari. Ayollar taqinchoqlari kumushdan yasalgan va oltin suv bilan bezatilgan. Bitakror. Bu Amudariya bo'ylarida yashagan xalqlarga xos bo'lgan. 16. asrdan boshlab bizning san'at asari sifatida, taqinchoqlar sifatida hayot tarzimizga kirib kelgan. Nihoyatda bular peshonabog', bo'yinbog' sifatida, ayniqsa bitakror san'at asari sifatida qo'llanib kelgan. Bu keyingi so'nggi o'rta asrlar davrida xuddi shu taqinchoqlarni O'rta Osiyoda yashaydigan turkman xalqlarida ham ko'plab taqqan. Hozirgi kungacha ham turkman xalqlarida mana shu taqinchoqlar bugungi kungacha qo'llanib kelinadi. To'y hashamlarda, katta marosimlarda, diniy marosimlarda, milliy marosimlarda taqiladigan tilla taqinchoqlar. Tilla taqinchoqlar ularga bezatilgan tilla qoshlar, qimmatbaho toshlardan qo'yilgan ko'zlar bilan xarakterlanadi va ular geometrik shaklda yasalgan. Juda ko'plar geometrik va ularga bazdaqlar qo'yib ishlatilganligi bilan xarakterlanadi. Taqinchoqlarning ichida undan tashqari numizmatik materiallar ham borki, numizmatik materiallarda muzeyga kelgan odam e'tibor berib qarash kerak bo'ladi. Romanovlar sulolasi. Nikolay II zarb qilgan kumush tangalar va oltin tangalar muzeyda nihoyatda ko'p. Uni son bilan emas, kilo bilan aytish kerak bo'ladi. Kilolab saqlanadi. Buni aytishimga sabab shundaki, shu davr moddiy madaniyatini, ya'ni o'rta asrlar davri moddiy madaniyatini o'rganish, o'rta asrlar davri numizmatikasini o'rganish nihoyatda boy manba. Urg'u berib aytishimga sabab shundaki, yosh tadqiqotchilarimizni, tarixchi tadqiqotchilarimizni so'nggi o'rta asrlar davri numizmatika yo'nalishini taklif qilgan bo'lar edim, chunki yangi tashkil qilingan Surxondaryo tarixi madaniyat muzeyida shu davrga oid bo'lgan moddiy madaniyat nihoyatda keng saqlangan va ko'p saqlangan. Buyumlar o'z yaratilish tarixiga ega va ularning har biri alohida ta'rifga ega. Siz tasvirda ko'rib turgan mana bu nishon Buxoroning so'nggi amiri Amir Olimxonga tegishli bo'lgan. Biz Surxondaryo tarixi madaniyat muzeyi ko'rgazmasida namoyish etilayotgan Buxoro amirlarining yoki o'sha Buxoro amirligining medal haqida to'xtalib o'tmoqchimiz. Agar u haqida gapiradigan bo'lsak, medal dumaloq, yumaloq shaklda yashil rangda bo'lib, uning yuqorisida zarb etilgan yili va uning atrofida Buxoroi Sharif deb yozilganligini ko'rishimiz mumkin. Medalyonning o'rtasida Buxoroi Sharif, uning atrofida esa Azbaroi Hurmati Buxoroi Amir deb yozilgan yozuvlarni ko'rishimiz mumkin. Bu tabiiyki o'sha davrda Buxoro amirlariga tarix, madaniyat, san'at va harbiy sohaga qo'shgan xizmatlari evaziga berilgan bo'lishi kerak. Bu medalyon haqida gapiradigan bo'lsak, bu Buxoro amirligi amirlarida tegishli tilla buyumlardagi saqlanayotgan eng muhim tilla ashyo hisoblanadi va bu medalyon tilladan yasalganligi bilan muhim ahamiyat kasb etadi. Buxoro amirligining o'sha Abdul Amr Abdulahad va Amir Olimxonga tegishli bo'lishi kerak, chunki uning medalyonning yuqori qismiga nazar soladigan bo'lsak, u 1902 yilda zarb etila boshlanganligini ko'rishimiz mumkin. Bu o'sha davrda Sovet Rossiyasi tomonidan Buxoro amirlariga berilgan yoki mukofotlangan bir medalyon shaklida bo'lishi kerak. Ular o'sha davrda bu medalyon Buxoro amirlarining huquqiy, iqtisodiy va siyosiy madaniy jihatdan o'sha mamlakatni rivojlantirishga qaratilgan chora-tadbirlar evaziga berilgan bo'lishi kerak. Bu kabi topilmalarning muzeylarda tomoshabinlar e'tiboriga havola etilishi mamlakatimizda boy va betakror tariximizning noma'lum sahifalarini tiklash uchun qadimshunoslik arxeologiya sohasiga alohida ahamiyat qaratilayotganligidan dalolat beradi.